Assalomu alaykum, bu yaxshimisiz? Charchamasdan suyimsiz, hali yaxshimi? Yo'ldan qo'ydim. Bobojon, mashinangiz bormi? Albatta. Bizneschi bolaga obuna bo'lganmisiz? Yo'qda o'shani topolmadim. Ahlan maniga shu. Shuni qidirib, Agar hozir rostdan bo'lmaganmisiz? Yo'qda. Agar bo'lganingizda men sizga 5 ta biznes qilib berardim. Qarang, endi qilib berardim. Rost qidirdim, rostdan. Obuna bo'ladigan bo'lsangiz, palmaga zikirib, marojnaga berayman. Bo'laveradimi? Obuna bo'lib qo'ying. Shu kuni oxtarganda topib, azob bo'lib qo'yishim kerak edi. Azob bo'ldingiz. Xonaga keldilaringizmi? Обязательно mana shu palma marojna xonasiga kirib, xotirjam marojnalar yeb ketishni tavsiya qilamiz. Xudo xolasa, mana ko'rib tursak, katta chaqfalingiz ro'parasida joylashgan. Bismillah. Odam o'tiribdi. Mana ichlari ham o'ta shinam, mebellari, hamma narsasi, konditsionerlari yangi ketib, devorlari xotirjam. Mana do'stlar kelib o'tirib, muzdekkina bo'lib, marojnalarni yeb, cheesecake nima deysizlarmi, mana hammasi bor. Xudo xolasa, San Sebastianmi, ular nima desalaringiz bor. Xudo xolasa, umuman kamchiligi yo'q. Banketni joy so'raydigan bo'lsalaringiz, qaranglar, qanaqa komfort qilib berishgan ekanlar. O'ta chiroyli. Mazza qilib o'tirasizlar. Katta fontan kutib olasizlar. Xotirjam mazza qilib aytda bir-birlaringga qarab, tevalayingdan suvlar, svetlar. Xullas kalom, men sizlarga aytadigan bo'lsam, romantikani berib turadigan atmosfera qilib berishgan. Palmaga tashrif buyuringlar. Palma. Obuna bo'lganingiz uchun 1 so'm to'lamay chiqib ketaverasizlar. Dugonalarga ko'laysiz. Bo'ldi. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p.